Bir ajoyib sevgi qidirilmoqda. Belgilari ma'yus, ser o'ychan yuzi, kulgular go'zal, kulmaydi soxta. Pomir tog'lariga cho'zilgan izi. Yo'qolgan sanasi, ul sanam ketib, qaytish yo'llarini unutgan oqshom bo'yi osmonlarga qolganda yetib, yerga bir qulagan xayol parishon. Katta chandig'i bor yurak qismida. Yonida yuradi buyuk nafrati, ko'ring, tag'in demang, Layli rasmida bu o'sha yo'qolgan sevgi surati. Tishlari sadafdan, lablari g'uncha. Demasmiz bu oddiy, biroq buyukroq ko'rganlar deyishar uni ko'rguncha qalb tuyg'u bilmasdi laziz suyukroq. Bu e'lonni yoying hamma tarafga. Ul ishqning ta'rifi ko'p bo'lmasligi, uning muhimligi topilishi emas, balkim hech qachonlar topilmasligi.